Краска si toza, даже пятно si bor Sparkka biz sizlar uchun 3350 ga tushirib qo'ydik. Egalari bilan tortishib tortishib Esengirda arzonni qo'yamiz, arzonni qo'yamiz deb Spark olib chiqishibdi. 3350 ga bitta solishtiringlarchi. Arzonni qo'yaman deganlarga bitta tashlab beringlar. 2012, 4 dona пятно si bor. Konditsionerlargacha ishlaydi. Mana shu крыло ni pastida, саплачок ida, nari крыло ni pastida. Короче, qo'yingki, mayda chuyda пятно, bir qarich, bir qarich. Bitta layk bosib qo'ying. Sizlar uchun harakat qilyapmiz. 3350 ga topa olmasalaringlar bunaqa Sparkni. Даже 30-40 foizliklarni ham 3700, 3800 ga sotishyapti. Gazlargacha bor. Motor ходовой lari zo'r, kamchilik yo'q. Mashinani 310 ming пробег da. Albatta sizga yoqadi. Spark ishqibozlari olib, Yandex qilib soha qilsangiz ham bo'ladi. Evakor ko'ring, чехол, mashinani holati yaxshi holatda turibdi. Mana обшивка lari ham uning holatga kelmagan. Срочный ga egalari nomerlar Telegram kanalida, o'tib olib, baraka qilib olib ketaverasizlar. Mana kuzov qismini ham, orqalarini ham ko'rib turibsizlar. Yaxshi holatda bo'lib turibdi. Bunaqa narxda topa olmaysizlar. Chunki bu eng arzoni Namangan kanali. Obuna bo'lib qo'ying. Arzonni qo'yishda to'xtamaymiz. 3350 ga 2012-yil, konditsionerlargacha ishlaydigan Spark mashinasi. Egalari nomerlar Telegram kanalida, o'tib olib, baraka qilib olib ketaverasizlar. Eng arzon Namangan kanalidan uzoqlashmang, arzonlari oldinda bo'ladi.